Bugun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumaniga ikkita bir xil Hasan Husan 35 kvadratlik ko'mirlik kotellarimizni tayyorlab, mana bugun dastavga qilib berdik. 35 kvadratlik kotelimiz Xudo xohlasa 350 kvadratlik xonadonlar uchun xizmat qiladi. Shu xonadonda sistemasi ham radiator, ham to'pli pol. Sistemalar polnisini ko'rsatamiz, ham keyin kotelga qaytamiz. Xonadonlar yangi qurib bitkazilgan, hozir remontchilar ketyapti. Ko'pchilik so'raydi, bu kotellar to'pli polga ham radiatorga ulasa bo'ladimi, deyishadi. Ham polni xonadon to'pli pol, ham radiator sistema. 250 kvadratli xonadon. Bu yerda derazalar tayida panelni 60 sm'ga 1 metr 20 sm'lik radiatorlar ustunlikka bo'ladi. Mana Uchko'prikda eng old usta akamiz Otabek aka. Haftasiga mana shu 35 kvadratli kotelidan 3 ta ustunlikka qiladilar har bir obyektga. Otabek aka, u kotel nima deyapti? Haftasiga 3 ta qo'yasiz-a? Mana shu akamiz polni noldan xonadonni isitish tizimini ustunlikka qiladilar. 35 kvadratli kotelimiz bo'yi 1 metr, eni 50 sm. Bu tomonga 65 sm. Verxni garenya tepadan yonuvchi 4 metr teplanmentga ega kotelimiz. Mana shu yerda ko'pchilik bilmas ekan, bu orqasi nima deyishadi? Bu teplanmentni. Mana shu verxni garenya tepadan yonganda 4 metr teplanmentda issiq aylanib ilonziga o'xshab aylanib dimoxodga chiqib ketadi. Bilib oldingizmi Otabek? Qarani, so'rayotgan akamiz. Mana zagaz asosida eshiklar ham vadinni qilib berildi. Eshikka suv kirib, suv chiqib ketadi. Mana shu o'rta portichkasi kolasnik, vadinnoy kolasnik, cho'yinbas. Mana shu portichka qilindi, mana shundan cho'q olinadi. 3 eshikli kotelimiz hisoblanadi. Xo'p, buni lisa 3lik garyachi lista tayyorlangan. Xo'p, 100 litr suv oladi kotelni o'zi. Ikkita tengi xot qilindi. Ikkita bir xil mana mashinada ham shu o'sha uni sherigi 35 kvadratli kotelimiz. Dimoxoti 150lik dimoxot. Kotelni og'irligi 240 kg. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyga yozinglar, xudo xolasi javob berishga harakat qilamiz. Endi bu ikkinchi kotelimiz hozir qanaqa xonadonga boradi, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Ketdingmi aka? Sog' bo'ling aka, yaxshi kunga ishladingiz-a. Ikkinchi kotelimiz ham yetib keldi, xudo xolasa shu 300 kvadratli xonadonga ustunlikka bo'ladi. Otabek aka, bu xonadonni sistemasi qanaqa? Tepa past pol to'pli polmi? Birinchi etaj, ikkinchi etaj pol to'pli bor. Radiator ham bormi? Yo'q. Xudo xolasa shu 300 kvadratli xonadonga ustunlikka bo'ladi. Xudo xolasa qishda ham bir ishlash obzorini tashlaymiz. Kimga shunaqa kotellar kerak bo'lsa, pastdagi raqamga aloqaga chiqib olasizlar. Biz Farg'ona viloyatida ko'mirli kotellar ishlab chiqaramiz. Ishlab chiqargan kotellarimizga yoz oyida emas, qishda isitishiga 100% garantiya beramiz. Istalmagan taqdirda kotelni 100% pulini berib qaytaramiz. Videoga like bosamiz, kanalga mehmonlar, albatta podcast tugmasini bosib qo'yamiz.